Tabriklaymiz do'stim. Rahmat. Tabriklaymiz do'stim. Rahmat. Kelinglar, kiraveringlar. Tabriklaymiz. Rahmat. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Rahmat. Voy voy voy. Tabriklaymiz. Xush kelibsizlar. Kiringlar, kiringlar. Qani, olinglar. Bolalar yaxshi qarayapsizlarmi? Yaxshi, rahmat. Choylar bormi? Ha, bor. Olinglar. Qani, ol, yemaysanmi? Dadang bergan sovg'alar zo'r ekanmi? Menga ham yoqdi. Mana Alijonga uzatib yubor. Mana Alijon, olib o'tiringlar. Olinglar, olib o'tiringlar. Hop. Mana ulardan ham olinglar. Olinglar, olinglar. Dasturxonga qaranglar. Hop, rahmat. Qani, sekin so'rab ko'rchi, yo'q demas. Alijon, matematikadan uyga vazifasini ko'chirishga yordam berasan, a? Ha, mayli, yordam beraman. Ha, rahmat, rahmat. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Alijon, o'rtalaringa olib o'tiringlar demaysanmi? Olinglar, yeb ichib o'tiringlar. Alijon, sen meni do'stimsan. Sen doim uy vazifalarini tayyorlashimda yordam berasan. Doimo sog' bo'lgin. Men hamisha yoningdaman. Rahmat. Alijon, o'rtoq, sen menga ko'p yordam berasan. Sen mening chin do'stimsan. Doim shunaqa a'lochi bo'lavergin. Rahmat. Alijon, men ham yordaming uchun rahmat deyman. Sen haqiqiy chin do'stsan. Sendan hech narsamni ayamayman. Seni tug'ilgan kuning bilan tabriklaymiz. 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 Rahmat do'stlar. Men bir kitobda agar kimning chin do'sti bo'lsa, u hech qachon yengilmaydi deb o'qiganman. Kelganingizga rahmat. Qoyil. Qani olib o'tiringlar? Olinglar bolalar. Olapar, qorning ochdimi? Aqlligim meni. Pahlavon it. Chiroyli it. Bo'pti, olapar. Geografiyadan berilgan vazifani bajardim-u, lekin rosa qiyin bo'lyapti-da o'zlashtirish. Alijon, yordam berasan, ha? Ha, Alijon, nima deysan? Shoshmanglar, adabiyot fanidan ham san'at bayramiga vazifa berilgandi. Haliga nima edi? Mana Alijon biladi. Bizga yordam berib yuborasan, ha? Yo'q demasligini bilardik. Hamma vazifalarni ham ko'chirib olsak, maylimi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ay, rahmat. Axir do'st degani ana shunaqa paytda bo'ladi deyshadi. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. To'g'ri. Mayli, sizlarga qarashmasam uyat bo'lar. Ko'rdingmi, Farxon? Rahmat do'st, o'zing zo'r bo'lasan. Gapirma. Sen bo'lmasang biz nima qilar edik-a? Uyi bo'lar. O aloqchi bola. O aloqchi bola. Qani menga salom ber. Qani unga salom ber. Bol. Meni bilasanmi? Bilasanmi uni? Bilasanmi uni? Men shu ko'chani eng katta zo'ronman. Xuddi dabdalangni chiqaraman, a? Xuddi dabdalangni chiqaradi-ye? Men sendan qo'rqmayman. Men do'stlarim bilan birga katta bo'lsang ham, o'zingni dabdalangni chiqaraman. Tushundingmi? Lekin qani o'sha do'stlaring? Qani? Gapir. Ana ko'rdingmi? Do'stlarmish. Hammasi sen tashlab quyon bo'lishdi-ku. U bola meni yengadigan hal tug'ilmagan. Bildingmi? Qani salomingni ber. Salomingni ber, tez. Nuriddin, ana uni qara. Ola bir? Voy, bolla. Eshakka itkilyapti. Ishla bolani. Voy, qo'shdik. Kechdi, yur.
Aslida haqiqiy do'stim o'zing ekansan Olapar. Mayli, sen uyga bor, men maktabga ketdim.